var burada. Hop, bugünkü video rolümüz Moskva'nın yani Metro Partizanskaya'da ozira. Kichkin o'ra bo'lgan ozira. Va sizlarga agar albatta mana shu ozira ma'qul bo'lsa, mana shu yerlarga kelib albatta va aylanib dam olishingiz mumkin. Agar kimgadir ma'qul bo'lsa, mana shu ushbu video rolikda hozir sizlarga ko'rsatamiz. Va metrodan chiqqaningizdan keyin qanday degan savollar tug'ilganda bo'lsa, albatta metrodan chiqasiz, 400 metr, 500 metr yurasiz. Mana shu kimlardandir agar tushunmasangiz, birinchi insonlardan so'rashingiz mumkin. Qangiz 400 metr, 500 metr yurasiz. Metrodan chiqqanda chapga yurasiz. 400 metr, 500 metr va mana shu oziraga kelasiz. Kimlargadir qiziq bo'lsa albatta, agar mana ozirani ko'rib turibsizlar, hozir mana shu ozirani ko'rsataman. Pushti. Va sizlarga hozir mana shu ozirani ko'rsatib o'taman. Sizlarga albatta xo'sh. Bundan so'ng kamiz davom